bu yerga bu yer bo'lagiga bo'lgan qiziqish juda katta biznes nuqtai nazaridan. Biz prezident qarori va istagan amalga oshirishni istaymiz. Я хочу сделать заявление, что следующие президентские выборы Navbatdagi prezidentlik saylovida Mirziyoyev Shavkat Miromonovich nomzodiga ovoz bermasligimni ma'lum qilmoqchiman. Bu yerda park bo'ladi. Toshkent shahridagi Nukus va Oybek ko'chalari kesishmasida joylashgan mahalla ahli prezident Shavkat Mirziyoyevning ana shu so'zlarini bugun yodga olmoqdalar. Mahalla ahli hali bosh vazir va muvaqqat prezidentligi davrida Shavkat Mirziyoyev ortimda turgan mana bu maydonni parkka aylantirishga ikki bor va'da berganini aytadilar. Prezidentning bu va'dalari bilan birgalikda tegishli qarorlar ham qabul qilingan va bu joyda park qurish ishlari boshlab yuborilgan. Ammo oradan biroz vaqt o'tgach, qurilish ishlari noma'lum sabablarga ko'ra to'xtab qolgan va yana oradan biroz vaqt o'tgach esa yer bu yerda ko'p qavatli uy qurish istagida bo'lgan investorga berib yuborilgani ma'lum bo'lgan. Ayni vaqtda mahalla ahli prezident va'dasi bo'lgan o'z parkini qaytarib olish yo'lida huquqiy kurash olib bormoqda. Mirobod tumanidagi mazkur yer maydoni bilan bog'liq jarayon chigarlik va mavhumliklarga to'la. Shavkat Mirziyoyev ko'rsatmasi bilan poytaxtning sobiq hokimi Rahmonbek Usmonov 2016-yil 8-noyabrda bu maydonda mahalliy aholi uchun madaniyat va sport bog'i tashkil etish to'g'risida qaror chiqaradi. Один раз к нам приезжал сюда Шавкат Миромонович, будучи тогда еще премьером. Bir marta o'sha paytlari hali bosh vazir bo'lgan Shavkat Mirziyoyev mahallamizga keldi. U atrofni tomosha qildi. Taxminan 10-15 chog'li mahalla ahli yig'ildik. Biz unga savol berdik. Shavkat Miromonovich, bu joyda nima bo'lishini ayting. Bizga turar joy quriladi deyapti. Biz esa daraxtlari ko'p, yo'lakchalarga to'la, umuman olganda atrofdagi aholi dam oladigan park qurilishini istaymiz. Savolni berganimizdan so'ng, men o'sha voqeaning tirik guvohiman. U va'da beraman, bu yerda park bo'ladi deb aytdi. Bu 2016-yil yozida bo'lgan edi. 2016-yil 11-noyabr kuni esa Vazirlar Mahkamasining tegishli protokoli bilan 1,5 gektarga teng bu maydon 2017-yil 1-mayga qadar qurib bitkazilishi ko'zlangan madaniyat va dam olish parklaridan biri sifatida manzilli dasturga kiritiladi. Ammo 2017-yil fevralida bu yerdagi park qurish ishlari 1 yildan ko'proq muddatga to'xtab qoladi. 2018-yil yanvarida esa shaharning sobiq hokimi Rahmonbek Usmonov yerni ko'p qavatli turar joy majmuasi qurish uchun Silk Road Group Investment mas'uliyati cheklangan jamiyatiga berish haqida qaror chiqaradi. Mahalliy aholi 2018-yil yozida bu qarordan norozilik bildiradi. O'sha yilning iyul oyida Toshkent shahar prokuraturasi poytaxt hokimligiga protest yo'llaydi va yangi hokim Jahongir Ortiqxo'jayev yerni Silk Road Group Investmentdan olib qo'yish bo'yicha qaror chiqaradi. 2018-yil avgust oyida Mirobod hokimligi aholiga mazkur maydonda park qurilishi rejalashtirilayotganini ma'lum qiladi. Kutilmaganda esa 2018-yil 29-oktyabr kuni park uchun mo'ljallangan maydonni atigi 3 oy avval aholiga qaytarishga yordam bergan shahar prokuraturasi maydonni Silk Road Group Investment kompaniyasiga qaytarib berishni so'rab, yana poytaxt hokimligiga murojaat qiladi va 1-noyabr kuni shunday qaror olinadi ham. Yana yer egasiga aylangan kompaniya atrofni o'rab oladi va Murat Buildings hamda BI Group hamkorligida tashkil etilgan Energy kompaniyasiga ko'p qavatli turar joy majmuasini qurish bo'yicha buyurtma beriladi. 2020-yil boshida qurilish ishlari boshlab yuboriladi. BBC bilan suhbatlashgan aholi shahar hokimligining 2018-yil 1-noyabrdagi qarori noqonuniy ekanini ta'kidlaydi. Bu yerda shunchaki bir g'alati situatsiya vujudga kelyapti. Prezident ikki marta odamlarga og'zaki aytgan, premyer-ministr bo'lganlarida. Premyer-ministr bo'lib turib, bu joyni adres programmaga kiritgan, Vazirlar Mahkamasining protokoli asosida va holanki qandaydir shahar deylik prokurori xat bilan chiqib, demak, biz davlat siyosati u turar joy uy bilan ta'minlashga qaratilganligi uchun bu joyni biz tekinga, ya'ni bu yerda hech qanday snos qilinish kerak emas, davlat fondidan olib shu deylik xususiy tashkilotga berishingizni qonun doirasida ko'rib chiqishingizni iltimos qilamiz deb beryapti. Nima asosda? Prokuratura qandaydir bir xususiy korxonani
intereslarini himoyaga holda xalq uchun ajratilgan yerni olib qo'yib, ya'ni odamlar uchun, men butun xalq nomidan albatta murojaat qilishga hech qanday haqqim yo'q. Ya'ni shuncha odamni interesini yo'q qilib tashlab, uning o'rniga yagona bir tashkilotni manfaatlarini ko'zlagan holda shu o'zingizning qaroringizni ko'rib chiqishingizni iltimos qilamiz deb shahar prokurori chiqyapti. Bizning nuqtai nazarimizdan bu umuman qonunga xilof ravishda qilingan narsa. Keling, bugun odamlar nimadan norozi ekanini bilishga harakat qilib ko'ramiz. 2 yoshli qizim bor. Hozir ko'chaga chiqib o'ynaymiz desak, o'ynashga joy yo'q. Spetsialni maxsus parklarga olib borishimizga to'g'ri kelyapti. Shuna masalan, ko'chaga chiqib 5-10 minutga aylanishga ham qo'rqvamiz edi. Kichkina hali endi yurishni o'rgandi, hamma joylarga yugurib ketyapti. Bu yerda hamma yo'q, mashina yo'l. Mana bu yerdan park qurib beramiz deyshotdi. Hozir bu yerda ham qurilish bo'yapti. O'shanga bizga qarshimizda bu qurilish bo'lishiga bizga bolalarimiz o'ynashi uchun bir kichkina bo'lsa ham bolalar maydonchasi xolavotdik. Мы хотим вернуть. Biz prezident qarori va istagi amalga oshirilishini istaymiz. Uning o'zi park xohladi va va'da berdi. Ular hokimlik qarorini bekor qilish uchun sudga arz qilganlar. 19 avgust kuni Toshkent shahar ma'muriy sudida ko'rib chiqilgan navbatdagi ish ham aholi foydasiga hal bo'lmagan. Bugungi sud albatta biz uchun achinarli xabarlarni olib keldi. Ammo bizning advokatimiz oldindan bizga aytib o'tgandilar, shahar darajasida bunchalik kuchli oponentni yengish oson emas. Buni o'sha oliy sudda qilishga muvaffaq bo'lishimiz mumkin faqat deb aytganlar o'zimizga. Boshlagan ishimizni to'xtatishimizga hech qachon biz qaror qabul qilmaymiz, davom ettiramiz. Undan oldin aytib o'tganlarimizdek, keltirgan vajlarimiz hozirgacha aktual darajada. Ya'ni shu yer bo'lagini ajratishga tegishli bo'lgan Toshkent shahar hokimining qarorini qonunsiz ravishda qabul qilinganligini tasdiqlovchi hamma vajlar hozirgacha aktual va biz buni oliy sudgacha oborib, xudo xohlasa, yengish, ya'ni o'zimiz oponentlarimizni yengish niyatidamiz. Mahalla ahli aslida bu hududda yangi uylar qurilishiga qarshi emasligini bildiradi. Mayli, yo'l bo'ylab 1-2 qator uy qurishsin. Biz qarshi emasmiz. Shahar hokimligida quruvchi tomon vakillari bilan uchrashganimizda ular bizga o'z taklifingizni bering deyishgan edi. O'shanda biz Nukus ko'chasi bo'ylab uy quraveringlar. Yerning qolgan yarmini park uchun qoldiringlar. Yangi quriladigan uy yashovchilari ham undan foydalansin degan edik. Bular xo'p, o'ylab ko'rib qarorimizni aytamiz deb bildirishgan. Mana qarorni ko'rib turibmiz. 4-ta uyni qurib yotishibdi. Хорошо, мы с вами свяжемся и скажем вам решение. И вот решение мы видим, уже поднимают 4 дома. Odamlar prezident va'dasi va ko'rsatmasi asosida olingan qarorlar katta ta'sir kuchiga ega shaxslar foydasiga bekor bo'lib ketayotganidan ta'ajjubda ekanini aytadi. Я хочу сделать заявление, что следующие президентские выборы. Navbatdagi prezidentlik saylovida Mirziyoyev Shavkat Miromonovich nomzodiga ovoz bermasligimni ma'lum qilmoqchiman. Bu qarorimni bir necha oydan buyon prezident apparati, prezident administratsiyasiga murojaat qilib kelayotganim va qoniqarli javob ololmayotganim bilan izohlayman. Я писала, обращалась не по личному вопросу. Мен шахси масаллар эмас, балки 5800 инсондан иборат болган Салор махалласы аҳолиси масаласи юзасидан мурожаат кылган эдим. Я просила, чтобы создали комиссию, разобрались. Мен комиссия түзүп, президент ваадасын ройобко чыгарышын сураган эдим. Президент парк курушуна ваада кылды. Хоким карары менен эсе жер катты таасирге ээ ва бой инсонлорго берип жиборулду. Халк манфаатлары хисапка алынмайапты. Интересы народа не учитываются. Халкнинг кадри қолмади. У сўзни айта олмайди. Ҳаммасини давлат ҳокимияти ҳал қилмоқда. Давлат ҳокимияти эса фақат қудратли ва бадавлат шахслар манфаатларига хизмат қиляпти назарымда. Ҳозир ҳаммаси бойлар қўлга ўтиб кетяпти. Қашшоқлар эса қашшоқлашишда давом этмоқда.
Men sovet formatidagi insonman. Biz rahbar, ayniqsa bunday yuqori rahbar tomonidan berilgan so'zga ishonamiz. Bizning bu ishonchimizga hozir dars ketgandek bo'lmoqda. Men Shavkat Miromonovich aybdor demoqchi emasman, chunki unga noto'g'ri ma'lumotlar yetib borayotgandir. Может быть, до него доходит неправильная информация. BBC mazkur holat yuzasidan Energy kompaniyasi bilan bog'landi. Kompaniya vakili sud jarayoni hali davom etayotganidan hozircha izoh bermaslikni ma'qul ko'rishlarini bildirdi. Bu yerga, bu yer bo'lagiga bo'lgan qiziqish juda katta biznes nuqtai nazaridan. Sababi shaharning markazi, hech qanaqa investitsiya qilish kerak emas, yangi infrastruktura tizimlarini yaratishga. Elektr toki bor, kanalizatsiya mavjud, suv mavjud. Shunda shahar qoq markazi. Albatta bu yer bo'lagi biznes uchun juda qiziq.